Barchaga salom qadrli obunachilar, mana sizlar bilan playlistimizning qandli diabet, ya'ni diabetes mellitus qismiga ham yetib keldik. Ushbu blokda sizlar bilan diabetes mellitusning namoyon bo'lishi, turlari va etiopatogenezi to'g'risida gaplashamiz. Diabetes mellitus bu o'zi nima? Bu yerda tarjima qilinyapti o'zbekchada qandli diabet, ya'ni qandli bu yerda mellitusga to'g'ri keladi. Mellitus so'zining ma'nosi shirin, qandli degan ma'no bildiradi, lekin diabet so'zining ma'nosi nima? Diabet so'zi lotin tilidan yoki grek tilidan adashmasdan tarjima qilinganda boshdan o'tkazish, ya'ni ingliz tilidan to pass through degan ma'noni bildiradi. Ya'ni shu gipergilikemik kasallikni kasal o'z boshidan kechirishi tushuniladi. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, qandli diabet bu faqat uglevodlar metabolizmiga aloqador kasallik deb. Yo'q, unday emas. Mana bu yerda yozib qo'yilgan, faqat uglevodlar emas, balki bu shunchaki boshlab berilinuvchi fazasi xolos. U bilan birgalikda albatta yog'lar metabolizmi ham, proteinlar metabolizmi ham, hamda nukleik kislotalar metabolizmi ham buziladi. Qandli diabetga tashxis qo'yishimiz uchun qonda albatta glyukoza miqdori normadan yuqori bo'lishi kerak. Ya'ni normada adashmasam 70-120 mg/dl'dan yuqori bo'lishi kerak. Ya'ni gipergilikemiya holatida bo'lishi kerak va unga qo'shimcha ravishda qandli diabetda 3 ta asosiy klassik simptomi. Bu yerda ko'rib turibmiz. Klassik simptomlari bo'lishi kerak. Ya'ni poliuriya, ko'p siyish, polidipsiya, ko'p chanqash, ya'ni suvga nisbatan talabni ortib ketishi va polifagiya, ya'ni ovqatga nisbatan talabni ortib ketishi, ochlikni yuzaga kelishi. Lekin bemorda bu simptomlarning mavjudligi, ya'ni gipergilikemiyaga qo'shimcha qandli diabetni klassik simptomlarining mavjudligi haqiqiy tashxisni bermaydi. Bizda albatta konfirmativ diagnoz qilishimiz kerak, ya'ni tasdiqlashimiz kerak, bu haqiqatan ham diabetmi deb. Buning uchun bizda 4 ta test bor. Birinchi test ochlikdagi glyukoza testi, ya'ni bemor och holatda bo'ladi. Shunchaki undan tekshirib ko'rilganda och holatida qondagi glyukoza miqdori normada 126 mg/dl'dan yuqori bo'lishi kerak. Ikkinchi test bu OGTT, ya'ni oral glucose tolerance test, ya'ni oral glyukoza tolerantlik testi. Bunda nima qilinadi? Bu yerda ko'rsatilgan 75 gram glyukoza beriladi bemorga suvga qo'shilib yoki boshqa bir suyuqlikka qo'shilib va bemorda qondagi glyukoza miqdori 2 soatdan so'ng o'lchab ko'rilganda normada o'sha normaga nisbatan yuqori, ya'ni 200 mg/dl'dan yuqori chiqadi. Bu test ko'proq oral glucose tolerance test, ya'ni glucose load test ham deyiladi, ya'ni glyukoza yuklamasini berib keyin undan so'ng o'lchash ko'proq kimlarda, ko'proq homiladorlarda o'tkaziladi, ya'ni gestatsion diabetni tashxisini qo'yish uchun o'tkaziladi. Sabab homiladorlarda false negative holati bo'lishi mumkin. Ya'ni false negative nima? Bu ingliz tilidan yozilgan mana bunday false negative. Noto'g'ri negativ. Bu nima degani? O'zi aslida mavjud bo'ladi, lekin bizga yo'q degan ma'lumotni beradi. Ya'ni do'stlar, bemorda o'sha gestatsion homilador ayolda gestatsion diabet mavjud bo'lishi mumkin, lekin uni glyukoza miqdori norma bo'lishi mumkin. Ya'ni bizga unda gestatsion diabetligi haqida negativ ma'lumot berish mumkin, yo'q deyishi mumkin. Shuning uchun unda oral glucose tolerance test o'tkazamiz. Endi nima uchun bunda false negative bo'lib qolishi mumkin? Chunki homilador ayolda qonidagi ko'p miqdordagi glyukoza miqdori platsentar barriyerdan osongina o'ta oladi. Buni biz undan oldingi insulin bloklarida ham gaplashgan edik. Platsentan barriyerdan embrionga o'tib ketadi va onaning glyukozasi oshib ketgan holatda normaga qaytib qolishi mumkin bizga va bizga false negative natijani berishi mumkin. Shuning uchun 75 gram glyukoza beramiz. O'sha homilador ayolga ham 2 soatdan so'ng ichganimizda 200 mg/dl'dan yuqori bo'ladi. Keyingi test random test, ya'ni uni ochligi yoki to'qligini tekshirmagan holda bemor tekshiruvga keldi. Shundaygina o'lchaymiz, glyukoza miqdorini 200 mg/dl'dan yuqori bo'ladi. Bu ham qandli diabetda o'sha yuqorida gipergilikemiya va klassik simptomlarga qo'shimcha ravishda konfirmativ diagnoz qilishda yordam beradi. Va so'nggi testimiz bu glikirlangan gemoglobin, ya'ni HbA1c belgisi bilan yoziladi. Bu nima? Bu bilamizki, qandli diabetda, ya'ni patogenezda sizlar bilan alohida gaplashamiz. Glyukoza vaqt o'tishi bilan har xil proteinlarga yoki lipidlarga kovalent bog'lar orqali birikib, tuzilmalar hosil qilishi mumkin. Xuddi shunday oqsillarda oqsillar bilan bir qatorda gemoglobin oqsil bilan ham birikib, mana shunday glikirlangan gemoglobinni hosil qilib qo'yishi mumkin. Bu aslida o'zi normada mavjud, ya'ni normada shu qand qizil qon tanachalari tarkibidagi gemoglobin glyukoza bilan shunday birikmalar hosil qilib turadi, lekin uni miqdori 6,5%dan oshmaydi. Va buni bu testda 6,5%dan yuqori bo'lishi glyukoza haddan tashqari oshib ketdi, shuning uchun ham gemoglobin bilan ko'p birikma hosil qilyapti degan bizga natija berishi mumkin. Va bu testni o'lchaganimizdan keyin bemorni 3 oy davomida tekshiramiz va har 3 oy davomida o'sha belgilangan muddatdan boshlab belgilab olib boshlangan sanani.
3 ay davomida tekshirib boramiz. Har 3 ay davomida nima uchun? Chunki o'sha birinchi o'lchagan red blood cellimiz qaysidir eng yaqindagina hosil bo'lgan red blood cell bo'lishi mumkin, ya'ni qizil qon tanachasi va uni o'rtacha umr ko'rish 3 oyligini hisobga olgan holda har 3 oydan keyin bu glikirlangan gemoglobin, ya'ni hemoglobin A1C A1C miqdori tushib ketishi mumkin, ya'ni gemoliz hisobiga. Xuddi shu paytda bizga bu ham false negative natija berib qo'yishi mumkin bo'ladi. Ana o'sha paytda yana 3 oydan so'ng o'lchaganimizda red blood cellar yangilari hosil bo'lib tiklangandan so'ng yana o'sha avvalgi holatiga nisbatan yana ko'payib qolganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi sizlar bilan qandli diabetning turlari haqida gaplashamiz. Ya'ni o'zi aslida turlicha adabiyotlarda juda ham ko'p turlarni berishi mumkin, lekin biz o'zimizning auditoriyamiz uchun ma'qul ko'rgan asosiy deb topgan turlarimiz shulardan iborat. Dastlabki turi birinchi tip, bu insulin yetishmasligi bilan aloqador, ya'ni umuman insulin juda ham kam miqdorda bo'lishi mumkin yoki umuman yo'q bo'lishi mumkin. Bu asosan autoimmun kasallik hisobida ketadi va beta hujayralar destruksiyaga uchrashini ko'rishimiz mumkin. Buni keyinroq gaplashamiz. Ikkinchi tipda insulinga nisbatan rezistentlik vujudga keladi. Ya'ni insulin mavjud, lekin uni retseptori insulin ta'siriga javob bermaydi. Birinchi turini gaplashdik, ikkinchi turini gaplashdik. Buni alohida yana gaplashamiz, shuncha hozir batafsil to'xtalmayman. Uchinchi turi bu gestatsion diabet, ya'ni homiladorlarda uchraydigan diabet deb aytdim. Insulin haqidagi vlogda ham batafsil tushuntirgandim buni. Gestatsion diabet qanaqa? Homilador ayolda diabet kuzatiladi, unda glyukoza miqdori ortadi, unga nisbatan insulin miqdori ham ortadi. Lekin insulin platsentar bariyerdan o'ta olmaydi, glyukoza esa o'ta oladi. Glyukoza platsentar bariyerdan o'tib turib, embrionni insulin miqdorini oshirib yuboradi. Embrionda oshib ketgan insulin esa o'sha ikkinchi tip alveolatsitlarni faoliyatini bloklaganligi uchun surfaktant miqdorini nima qiladi? Pastga tushirib yuboradi. Bu natijasida nima bo'ladi? Neonatal, ya'ni tug'ilganda neonatal respirator distress sindromi, ya'ni embrionni yoki yangi tug'ilgan chaqaloqni alveolalarini kollapsga uchrab nafas yetishmovchiligidan vafot etishini ko'rishimiz mumkin. Bu haqda mexanizmi qanday ketishini doskada chizib tushuntirganman. Bundan avvalgi blokka o'tib ko'rishingiz mumkin. Keyingi turi bu neonatal diabet o'zi. Bu neonatal diabet bu ko'proq genetik moyillik tufayli, genetik mutatsiyalar tufayli kelib chiqqan diabetlar tushuniladi va asosan bu yerda chaqaloqdagi 4 xil diabet, ya'ni 4 xil tug'ma kasallik tushuniladi diabetda. Bu birinchisi qanaqa? Birinchisida insulinda o'zi yetishmaydi. Ikkinchisida insulin retseptori yetishmaydi. Ya'ni insulinni, birinchisida insulinni sinteziga javobgar bo'lgan genda, ya'ni bu o'zi genetik mutatsiya deb yozib qo'yamiz. Genetik mutatsiya insulinni sinteziga javobgar bo'lgan genda mutatsiya sodir bo'ladi. Ikkinchisida insulin retseptorini sinteziga javobgar bo'lgan genda mutatsiya bo'ladi. Uchinchisi bu glukokinaza fermentida. Glukokinaza fermentining o'zi aslida vazifasi nima? Biz aytaylik, mana bu gepatotsit. Gepatotsitda aytaylik, glukozani o'tkazuvchi glut 2 transportyorlari mavjud. Bu glut 2 orqali glukoza gepatotsit ichiga kiradi. Lekin barcha glut transportyorlari bidirectional, ya'ni glukozani ichkariga kirgizib yuborishi mumkin, agar ichkari to'planib ketadigan bo'lsa, ushlanmasdan hujayra tomonidan. Hujayra tashqarisiga ham chiqarib yuborishi mumkin bo'ladi, ya'ni ikki tomonlama harakatlantirish qobiliyatiga ega. Shuning uchun hujayralarda, shuning uchun misol uchun gepatotsit va beta hujayrada bu fermentlardan glukokinaza va boshqa tanamizdagi boshqa barcha hujayralarda xuddi shuni analogi geksokinaza mavjud bo'ladi. Aynan shu geksokinaza kirgan glukozani glyut transportyori ikki tomonlama bo'lganligi uchun qaytib chiqib ketmasligi uchun ushlab qolish vazifasini bajaradi. Ya'ni bu yerda mana GLK deyman. Glukokinazani tushunasizlar. Aynan shu GLK fermenti mana shu kirgan glukozani glukoza 6 fosfatga aylantirib qo'yadi. Ya'ni bitta fosfor gruppasini glukozaga biriktirib qo'yishi natijasida ana shu glukoz trapping deyiladi. Glukozani tuzoqqa aylantirish, ya'ni hujayraga kirdi, fosforni biriktirib qo'ydi, endi u qaytib chiqib keta olmaydi. Ya'ni bu qaytib chiqib ketmasa yo'l yo'q, ya'ni hujayra ichida qolishga to'g'ri keladi. Agar shu ferment yetishmaydigan bo'lsa, men misol uchun ana shu neonatal diabetda bitta turida shu glut 2 orqali kirgan glukoza hech qanday fosforlanishga uchramaydi va yana qaytib orqaga chiqib ketib qoladi. Qonda glukozaning miqdori ortib keta boshlaydi. Bu glukokinaza defitsiti bilan kechadigan neonatal diabet turi edi. Va 4-chi turi glutator defitsiti bilan aloqador, ya'ni glutatorni sinteziga javobgar bo'ladigan genlarda mutatsiya sodir bo'ladi, do'stlar. Glutator glukoz transportori
asosan adipoz tishi, ya'ni yog' to'qimasida va skelet muskullarida mavjud bo'lib, insulinga dependent, ya'ni insulin yordamida ishga tushadi va glyukozani hujayra ichiga kirishiga yordam beradi. Aynan shu GLUT4 defitsitida skelet muskuli va yog' to'qimasida glyukoza o'zlashtirilmaydi va buning natijasida yana glyukozaning miqdori nima bo'ladi? Buni yo'qligi natijasida ortib ketadi. Ya'ni to'rt xilini gaplashdik: insulinni yo'qligi, insulin retseptorini yo'qligi, glukokinazani yo'qligi va GLUT4ni yo'qligi. Bu neonatal diabetda turlari edi. Endi keyingi gaplashadigan topikimiz bu pankreatit hisobiga kelib chiqadigan diabetlar. Pankreatit hisobiga kelib chiqadigan diabetlar 3 xil bo'ladi. Birinchisi surunkali pankreatit hisobiga. Surunkali pankreatit hisobiga, ya'ni qandli diabeti bor bemor, ya'ni gipergliykemiya holatida bo'ladi. Qorin sohasida og'riqni his qilishi mumkin bo'ladi. Ya'ni siz bunda bilishingiz mumkin, aynan shu abdominal og'riq tufayli va bir paytda gipergliykemiya holati bo'lyaptimi? Demak, bunda siz o'ylashingiz mumkin, ya'ni prioritetga qo'yishingiz mumkin diagnozlarni orasida surunkali pankreatit tufayli kelib chiqqan diabet deb. Keyingi turi bu pankreatitga aloqador bo'lgan bu gemoxromatoz. Gemoxromatoz, ya'ni gemoxromatoz temir elementini organizmda turli to'qimalarda to'planib ketishiga aloqador kasallik hisoblanadi. Buni alohida patologik kurslarda gaplashamiz sizlar bilan. Aynan shu gemoxromatoz kasalligida pankreasda o'zida temir elementi to'planib ketadi. Va o'sha beta hujayralarni ham destruksiyaga uchratish natijasida insulin chiqmay qoladi. Va uchinchisi do'stlar, bu cystic fibrosis. Cystic fibrosis kasalligi bu o'zbekcha va ruschaga tarjima qilinadi. Mukoviszidoz deb, bu genetik kasallik. Aynan o'sha xlor kanallariga aloqador mutatsiya tufayli xlor kanallari hujayra ichidan tashqariga chiqmaydi. Aynan o'sha joyda shilliqlarning to'planishi yoki bo'lmasam juda ham kuchli bir quruq shashish holati kelib chiqishi natijasida hujayralar yana destruksiyaga uchrashi kuzatiladi. Aynan bu jarayon bezlarga taalluqli patologiya hisoblanadi. Medosti bezidan xuddi shu patologiya ketishi natijasida nima bo'ladi? Beta hujayralar destruksiyaga uchrab, insulin ishlab chiqarilishi kamayib ketadi. Bu pankreatitga aloqador turi edi va biz asosiy deb bilgan turlardan so'nggi turi bu dorilarga aloqador, ya'ni kortizolga aloqador turi hisoblanadi. Kortizol bu glukokortikoidlar qatoriga kiradi do'stlar. Aynan shu glukozani nima qiladi? Facilitate qiladi, ya'ni oshirib yuboradi faoliyatini, glukoneogenezda oshiradi, glikogenolizda oshiradi. Yana nima qiladi yana? Glikogenezni bloklab turadi. Umuman kontrinsulyar ta'sirlari tufayli o'zi glyukozani rag'batlantiradi. Shuning uchun bu kortizolda ham glukokortikoid terapiyani qayta-qayta ko'p miqdorda qo'llash, takroran qo'llash aynan shu glyukoza faoliyatini kuchli rag'batlantirishi natijasida gipergliykemiya holati kelib chiqadi va keyinchalik tegishli qandli diabet simptomlari kelib chiqadi. Endi sizlar bilan qandli diabetda birinchi va ikkinchi turlarini batafsil tahlil qilishga ham o'tamiz. Xo'p, birinchi tip bunda insulin yo'q deyapmiz. Sodda qilib aytganda, ikkinchi tipda insulinga rezistant. Ya'ni bunda ham insulinni effekti, ya'ni glyukozani kamaytiruvchi effekti yuzaga chiqmaydi. Shuning hisobiga endi gipergliykemiya kuzatiladi. Asosiy farqlariga keladigan bo'lsak, birinchi tip asosan yoshlarda kuzatiladi, ikkinchi tip asosan kattalarda. Birinchi tipda vazn ahamiyatsiz, ikkinchi tip asosan semizlikda kuzatiladi. Tana massa indeksi 30 dan yuqori bo'lgan bemorlarda. Umuman o'sa tana massa indeksi nima? Tana massasini bo'yining metrdagi o'lchamini kvadratiga bo'lganda tana massa indeksi chiqadi va buni normasi 18 dan 25 gacha hisoblanadi. 25 dan 30 gacha bu ortiqcha vaznlik, ya'ni overweight va 30 dan yuqorisi semizlikda birinchi darajasidan boshlanadi. Semizlikda o'zini ham turlarini alohida ahamiyatini gaplashamiz. Bundan keyingi vlogda, ya'ni visceral semirish, subkutaneous semirish va hokazolarda qandli diabetda qaysi biri xavfliroq va nima uchunligini mexanizmigacha gaplashib chiqamiz. Endi keyingi point bu genetik moyillik. Genetik moyillik bo'ladi albatta ikkala tipda ham va birinchi tipdagi genetik moyillikka nisbatan ikkinchi tipda yuqoriroq. Ya'ni aytaylik, birinchi tipda egizagida bitta egizaklar tug'ilgan bo'lsa, misol sifatida birinchisida qandli diabet kuzatilyapti, birinchi tip, ikkinchisida kuzatilishi, ya'ni ikkinchi egizagida kuzatilishi ehtimolligi 50%. Ikkinchi tipda agar egizaklar bo'ladigan bo'lsa, birinchisida kuzatilayotgan ikkinchi tip qandli diabet narigi egizagida kuzatilishi ehtimoli juda ham yuqori, ya'ni 90%ni tashkil etadi. Endi mexanizmlariga to'xtalamiz. Birinchi tipni mexanizmini dastlab, keyin ikkinchi tipni mexanizmini gaplashib chiqamiz. Birinchi tipni mexanizmi autoimmun xarakterga ega. Ikkinchi tipdagi bo'lsa, mana eslatib o'taman, yana
Yerde insulin overstimulation. Yani bunda autoimmün xarakteriyeligi tufayli beta hujayralar destruksiyaga uchrab ketadi. İkinci tipte beta hujayralar destruksiyaga uchramaydi. Chunki insulinni ko'p ishlab chiqarish natijasida, ya'ni tashqaridan qabul qilinayotgan juda ham ko'p miqdordagi glukozaga javoban insulinni ko'p ajratish natijasida va insulin u retseptorini qayta-qayta stimullab, glukozani kamaytiraylik deb to'xtamay insulin retseptorini bezovta qilaverishi natijasida insulin retseptori oxiri eshigini yopib qo'yadi, boshqa kirgizmaydi insulinni. Xo'p, shuning natijasida insulin effektiv qolib qoladi. Bunga yana qaytamiz. Xo'p, mexanizmga keladigan bo'lsak, birinchi tip qandi deb aytib, bu autoimmun xarakterga ega deyapmiz. Autoimmun xarakter ham ikki xil tarzda kechadi. Bu yerda virusli tarzda bo'lishi mumkin va HLA DR3 DR4 komplekslarini, ya'ni bu HLA bu human leukocyte antigen, ya'ni ikkinchi nomi bu major histocompatibility complex degan tushunchaga to'g'ri keladi, ya'ni MHC ga to'g'ri keladi. MHC ning o'zi ham turlari bor, ya'ni immun hujayralarimizni bu MHC ning o'zi aslida vazifasi nima? MHC bu major histocompatibility kompleksda birinchi va ikkinchi turlari mavjud bo'lib, HLA ni xuddi o'zi. HLA ham qana qilib birinchi ikkinchi turiga moslaydisi, mana ikkita harfidan o'rgatib qo'yaman sizlarga. Mana HLA agar bitta harf bilan yozilayotgan bo'lsa, ya'ni HLA A bo'lishi mumkin, HLA B bo'lishi mumkin, uni ham o'zini turlari bo'ladi. HLA C bo'ladigan bo'lsa, bittadan harf. HLA degandan keyin A bo'lsa, bittadan harf aytilyapti. Bu MHC 1 ga to'g'ri keladi. MHC 2 si bo'lsa, misol uchun HLA DP, HLA, DR, HLA, DQ. Ko'rasizlar, ikkitadan harf bo'ladi, demak MHC ikkisiga to'g'ri kelar ekan. Ana bu yerda mana DR degan turini o'zini ham turlari 3 va 4 ga aloqador mutatsiya kechyapti bu yerda. O'zi nima ekan MHC, nimaligini biladigan bo'lsak, sodda qilib tushuntiraman, chunki bu asosan immunologiya kurslarida batafsil o'tiladi. Immun hujayralarimizni birinchi ahamiyati, immun hujayralarimiz tana hujayralarini boshqa begona antigenlardan farqlab olish uchun foydalanadigan tuzilma. İkinci vazifasi viruslar va boshqa patogenlarni ularning antigenini tanib olib turib o'ldirishda yordam beriladigan tuzilma. Shunaqa birinchisi tanib olish uchun, ikkinchisi o'ldirish uchun. Xo'p, shunday qilib sodda qilib tushuntiryapman. Bu aslida alohida vazifalari ko'p, mexanizmlari ham ko'p, bu alohida immunologiya kurslarida o'tiladi. Endi do'stlar, dastlab virusli xarakterda gaplashsak, keyin bu HLA ni alohida tushuntirib beraman. Virusli xarakterda do'stlar, aytaylik, mana virus turibdi va mana kapsida o'sha geksagonal shaklli endi bu yerda virusda genetik material turibdi, mana DNK virus ekan. Mana bu yerda aytaylik beta hujayra. Virus o'zining genetik materialini beta hujayraga kirgizadi, ya'ni o'zini vazifasini bajaryapti virus. Beta hujayra ichiga kirgan virusda genetik materiali beta hujayrani polimeraza fermentlaridan foydalanib nima qiladi? O'zining oqsilini shakllantiradi. Agar bu yerda beta hujayrani bu virusga nisbatan javobi kuchlilik qiladigan bo'lsa, unda proteazalar mavjud beta hujayrada. Aynan shu virusni proteinlarini nima qiladi? Destruksiyaga uchratib turib, proteinni destruksiyaga uchratib turib, bir qismini ajratib oladi. Proteaza destruksiyaga uchratadi va bir qismini ajratib oladi. Bu ajratib olgan bir qismini nima qiladi endi? Bir qismini MHC 1 kompleksiga o'tkazadi. Mana bu yerda gaplashgan HLA ning bittalik turlari yoki MHC 1 kompleksiga o'tkazadi. Mana MHC 1. MHC 1 bu yerda nima qiladi? Ya'ni virus kirdi, boshqacha tushuntirib beraman. Genetik material kirdi. Genetik materiali shu organizmda har xil hujayralarni polimeraza fermentlari, aytaylik, mana shu ko'kni polimeraza deydigan bo'lsak, shundan foydalanib turib, oqsil biosintezni amalga oshirdi va bu yerda nima bo'ldi? Virus proteinlari hosil bo'ldi. Lekin proteinlarini proteazalar, beta hujayraning proteazasi parchalab, kichkina-kichkina partikllarini nima qildi? Ajratib, MHC 1 kompleksiga uzatdi. Bundan maqsad nimasi? Endi MHC 1 kompleksi xuddi shu virusni proteinini, yangi hosil bo'lgan proteinni bir qismini oladi, ya'ni tanib olish uchun immun hujayraga buni tanitib berish uchun shu kichkina qismini o'zi yetarli bo'ladi. Aynan shu kichkina qismini o'zini tanib olishini o'zi tufayli bu nima bo'ladi? Yetarli bo'ladi. Butun boshli virusni kapsidani tanib olishga yetarli bo'ladi. Mana kichkina qismini o'tirgizadi MHC 1 kompleksiga va MHC 1 kompleksi bu yerda nima bo'ladi? Yadro membranasiga hujayra membranasiga ko'tariladi. Hujayra membranasiga ko'tariladi va virusni o'sha kichkina oqsilini bir qismini olib chiqib beradi. Endi buni T killerlar taniydi asosan. MHC 1 kompleksi bilan T killerlar yaxshi chiqishadi. Do'stlar, shuni tanib oladi. T killerlar o'zining retseptorlari bor, bu ham immunologiya kurslarida gaplashiladi. Mana T killerlar juda ham jahldor turibdi, o'ldirishga tayyor turibdi. Perforin va granzin usullari yordamida aynan shu MHC 1 ga keladi. MHC 1 ga shu bitta qo'lini aytaylik, mana bu yerga deydigan bo'lsak, bitta qo'li orqali mana MHC 1 ni ushaydi. MHC 1 ni ushab
yaqinlashadi. MS1 ga qarasa bu yerda virusda partikula turibdi, virus proteini partikula turibdi. Aynan shuni nima qiladi? Tanib olib turib, demak bu begona antigen ekan degan tushuncha oladida, bunga qarshi destruksiyaga uchratish maqsadida aslida o'zi perforin granzim oksillarini shu virusni yo'qotib yuborish uchun chiqaradi. Lekin virusni yo'qotaman deb mana shu yerda turgan beta hujayrani o'zini ham yo'qotib yuboradi. Ya'ni beta hujayra nima qiladi? O'ladi bunda. Va o'zidan nima chiqarmaydi endi? Insulin gormonini chiqarmaydi. Insulin gormonini chiqarmaydi. Natijada gipergilikemiya holati kelib chiqadi. Xuddi shuningdek HLA turi, ya'ni DR3, DR4 MHC'ning ikkinchi kompleksiga aloqador immun jarayonlarida ham mutatsiya sodir bo'ladi. Endi bu yerda olib chiqib beryapti. Virus o'sha T killer CD8+ T killer virus partikalini o'ldiraman deb bu yerda bitta hujayrani ham o'ldirib qo'yishga to'g'ri kelyapti. Ya'ni noto'g'ri hujum qilib qo'yapti. Bu autoimmun xarakterga ega birinchi tip qandli diabeti kelib chiqishi bo'lyapti. Lekin HLA 2-chi turlarda nima bo'ladi desa, HLA D, ya'ni MHC2 ni HLA DR3 degan moslashadigan turda nima bo'ladi deydigan bo'lsak, bu yerda noto'g'ri tanib olishni boshlaydi. Aslida virus kelmagan bo'ladi, lekin tanib olish protsessini o'zi qanaqadir defektiv kechadi. Va umuman shunaqa immun jarayonlar ishga tushib, bu bilan birga plazmatik hujayralar ham ishtirok etishi natijasida plazmatik hujayralar o'zidan nima qiladi? Antitanalar ishlab chiqaradi. Bu antitanalar bu yerda mana antigenni bog'lovchi qismi bor va immun hujayrani bog'lovchi qismi bor. Xuddi shu antitanalar beta hujayraga hujum qilib, mana antigenni bog'lovchi qismini beta hujayrani noto'g'ri tarzda taniy boshlaydi. Antigenlarni begona sifatida taniy boshlaydi va Fab qismi orqali bog'landi, ya'ni fragment antigen binding qismi orqali bog'landi va bu yer immun hujayrani bog'lovchi qismi orqali har xil immun hujayralar, masalan, uchun natural killerlar o'sha FC qismini tanib turib, antibodyni yana o'sha perforin granzim yoki boshqa immun hujayralar ham ishtirok etishi mumkin bu yerda. Aynan shu beta hujayrani destruksiyasini chaqiradi. Endi antibodylar hosil bo'lyapti, deyapmiz, antitanalar hosil bo'lyapti. Antitanalarda qanday turlari hosil bo'ladigan savol tug'iladi. 3 xil antitana hosil bo'ladi. Asosan anti-isolate antibodies, ya'ni beta hujayrani o'zi membranasidagi mana bunday proteinlarga qarshi antitanalar hosil bo'ladi. Ikkinchisi anti-insulin antibodies, insulin gormonining o'ziga qarshi antitanalar hosil bo'ladi. Va uchinchisi anti-GAD antibodies. Bu nima? Glutamic acid decarboxylase. Bu decarboxylase. Glutamic acid decarboxylase. Bu fermentga qarshi antitana. Bu glutamik asid dekarboksilaza, ya'ni glutamat kislotasi dekarboksilaza enzimining vazifasi nima? Bu beta hujayraning ichida bo'ladi. GAD fermenti beta hujayraning ichida bo'ladi va bu yerdagi GAD fermentining asosiy vazifasi nima desa, insulin gormoniga aloqador vlogda birinchi qismida aytgandik, beta hujayradan nima chiqadi? Insulinga qo'shimcha ravishda GAMK moddasi ham chiqadi, ya'ni gamma aminokislota. Aynan shu gamma aminokislota o'zidan o'zi hosil bo'lmaydi. Bu beta hujayrada glutamatdan biz glutamat deb yozamiz. Aslida bu ingliz adabiyotlarida glutamic acid deb beriladi yoki glutamat kislotadan. Glutamatdan o'sha aynan shu GAD fermenti yordamida GAMK hosil bo'ladi. Endi aynan shu GAD'ni o'ziga nisbatan antitanalar shakllanadi do'stlar. Natijada glutamat GAMK'ga aylana olmaydi. Eslaringda bo'lsa, avvalgi blokda aytib o'tgandik, GAMK bu insulinni faoliyatini kuchaytirib berar edi, glukagonga teskari faoliyat ko'rsatishi natijasida. Ana shu faoliyat ham kuzatilmaydi. Bu bilan birga GAMK'da hosil bo'lishni ham kamaytiradi bu anti-GAD antibodies. Ikkinchidan, beta hujayrani o'zini ham bu yerga immun hujayralarini safarbar etib turib, destruksiyaga uchratib yuboradi va natijada insulin yana miqdori pasayib ketishda davom etaveradi. Bu birinchi tip haqidagi ma'lumotlar edi. İkinci tip etiopatogeneziga keladigan bo'lsak, bu uncha murakkab emas. Bir necha marta qaytarib ham o'tdim. Ya'ni bemor o'zi semizlikda kuzatilyapti, deyapdi. Semiz bo'lishiga ham nima sabab bo'lgan bo'ladi? Ko'p miqdorda uglevod qabul qilishi, organizm bu uglevodni qayerga sarflashni bilmay, yog'lar metabolizmiga kirgizib yuborishi, yog' hosil qilishga sarflagani hisoblanadi. Lekin o'sha paytda ko'p miqdorda qabul qilingan glyukoza insulinni ortiqcha miqdorda stimullaydi. Ya'ni insulin regulyatsiyasida qanaqa qilib glyukoza insulinni stimullash mumkinligini ko'rgan edik. Ortiqcha miqdorda ajralib chiqqan insulin retseptor
glyutorini ortiqcha stimullashga harakat qiladi glyutorni hosil qilish uchun. Ya'ni glyutorni hosil qilaylik, ya'ni insulin retseptoriga aytadi, bog'lanadi. Insulin retseptori ishga tush, glyutorni hosil qil. Bu yerda glyukoza kamayib ketdi, uni nima qilish kerak? Uni kamaytirish kerak degan signalni berishga harakat qiladi. Lekin shu insulin, mana bu insulin retseptorini ortiqcha stimullab yuborishi natijasida insulin retseptori endi o'zini izolyatsiya qilib qo'yadi. Ya'ni insulin xuddiki bezor qilib yuborgandek bo'ladi-da buni. Tormozlar o'zini-o'zi bloklab qo'yadi, insulinni bunga bog'lana olmaydi. Natijada glyutor ham hosil bo'lmaydi, glyukoza kamaymasdan, balki ortishda davom etaveradi. Biz alohida patologiya kurslarini o'tmayapmiz, shuning uchun bularni judayam chuqur qilib kirib gaplashib o'tirmadik. Yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Etiopatogenezini qanday qilib tushunib olishdi. Va do'stlar, bularni barchasi, ya'ni turlarini aytib o'tdik. Birinchi tur, ikkinchi tur, gestatsion, neonatal, pankreatitga aloqador, dorilarga aloqador turlarni barchasi haqida gaplashdik. Ularning barchasi nima yop kelyapti? Insulin faoliyatini tushishiga yoki bo'lmasam, to'g'ridan-to'g'ri gipergilikemiya holatiga yop kelyapti. Ya'ni bilvosita insulinni tushirish orqali gipergilikemiyaga yoki misol uchun kortizol kabi gormonlar tufayli to'g'ridan-to'g'ri gipergilikemiyaga olib kelyapti. Ya'ni bularning barchasi yuqoridagi holatlarning barchasini etiopatogenez oxir-oqibat nimaga olib kelyapti? Gipergilikemiya, ya'ni glyukozaning normadan oshib ketishiga olib kelyapti. Aynan shu gipergilikemiya esa bizda tegishli asoratlar va boshqa bir simptomlarni keltirib chiqaradi. Bu simptomlar haqida keyingi vloglarda batafsil gaplashamiz. Qadrli obunachilar, ushbu vlogda sizlar bilan qandiy diabet kasalligini namoyon bo'lishi, turlari va etiopatogenezi haqida gaplashdik va bu etiopatogenezlarning barchasi nimaga olib kelar ekan? Gipergilikemiya holatiga olib kelar ekan. A gipergilikemiya holati bo'lsa, tegishli simptomlarga, asoratlarga olib keladi. Keyingi vlogimizda esa har bir simptomlar haqida gaplashib, har birini kelib chiqish mexanizmini absolyut to'liq mexanizm bilan ko'rib chiqamiz sizlar bilan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Albatta, videolarimizga like bosing, sheriklaringiz bilan urushing kanalimiz umuman Telegram kanalimizdan rivojlanish uchun va albatta kommentariya qoldiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.